Assalomu alaykum va rahmatulloh. Rabbiyul avval oyining so'nggi haftasi ham sermazmun o'tdi desak aslo yanglishmaymiz. Ayniqsa olamlarga rahmat payg'ambar tanlovining g'oliblarini aniqlash tadbiri haftamizni o'zgacha bezagani bilan esda qolarli bo'ldi. Endi shu va boshqa xabarlar haqida so'z yuritamiz. Ulamolar kengashi yig'ilishida muhim masalalar muhokama qilindi. Homidjon domla Ishmatbekov nufuzli mukofot bilan taqdirlandi. Olamlarga rahmat payg'ambar tanlovi g'oliblari e'lon qilindi. Musulmon donishmandlari kengashining Qozog'istonda filiali ochildi. Oliy mahatta sirat musobaqasi o'tkazildi. Vaqf fondiga yangi rahbar tayinlandi. Kuvaytda xalqaro Qur'on musobaqasi boshlanmoqda. Endi shu xabarlar haqida batafsil so'z yuritamiz. 12 oktyabr kuni O'zbekiston musulmonlari idorasi ulamolari kengashining navbatdagi yig'ilishi bo'lib o'tdi. Unda zamonaviy tahdidlar va xurujlarga imom xatiblar birinchi navbatda qarshi turishlari alohida qayd etilib, har bir diniy soha xodimi zimmasiga yuklatilgan vazifani mas'uliyat bilan bajarish lozimligi ta'kidlandi. Shuningdek, yig'ilish davomida O'zbekiston musulmonlari idorasi me'yoriy hujjatlari, hududiy vakilliklar ish samaradorligini oshirish borasidagi yangi loyihalar muhokamaga qo'yildi. Yakunda ko'tarilgan masalalar yuzasidan tegishli qarorlar qabul qilindi. 2023 yilning 10-11 oktyabr kunlari Qozog'iston Respublikasi Ostona shahrida Jahon va an'anaviy dinlar yetakchilari qurultoyi kotibiyatining 21-chi yig'ilishi bo'lib o'tdi. Davra suhbatida turli dinlar, xalqaro tashkilotlar vakillari qatorida O'zbekiston musulmonlari idorasi raisi o'rinbosari Homidjon domla Ishmatbekov ishtirok etdi. Dunyoning 23 davlatidan kelgan din peshvolari Jahon va an'anaviy dinlar yetakchilarining 7-chi qurultoyida qabul qilingan deklaratsiya qoidalarini amalga oshirishni muhokama qildilar. Tadbir davomida O'zbekiston musulmonlari idorasi raisi birinchi o'rinbosari Homidjon domla Ishmatbekov Jahon va an'anaviy dinlar yetakchilari qurultoyining hurmat medali bilan taqdirlandilar. O'zbekiston musulmonlari idorasi tomonidan o'tkazilgan Olamlarga rahmat payg'ambar nomli sirat tanlovining g'oliblari e'lon qilindi. Tanlovdagi ijodiy ishlar yetuk ulamo va ustozlardan iborat hakamlar hay'ati tomonidan adolat va xolislik asosida ko'rib chiqildi va munosib nomzodlar g'oliblikni qo'lga kiritdi. Tanlovning oliy mukofoti Olamlarga rahmat payg'ambar Rasululloh sallallohu alayhi va sallam hayotlaridagi rahmat kitobi muallifi Xonzoda Abdulvohid qiziga nasib etdi. U haj yo'llanmasi bilan taqdirlandi. Qolgan g'oliblarga qimmatbaho sovg'alar va pul mukofotlari topshirildi. Joriy yilning 11 oktyabr kuni Qozog'istonning Astana shahrida Musulmon donishmandlari kengashining O'rta Osiyo filiali ochildi. Uning ochilish marosimida Qozog'iston Respublikasi Senati raisi Ashimbayev Mavlan Sagatxan o'g'li Al-Azhar universiteti qoshidagi Islom tadqiqotlar markazi direktori Nazir Muhammad Ayat, Musulmon donishmandlari kengashi bosh kotibi Muhammad Abdussalom ishtirok etdi va nutq so'zlab boshlangan ushbu xayrli ishga baraka tiladi. Robiyul avval oyi munosabati bilan Imom Buxoriy nomidagi Toshkent Islom institutida e'lon qilingan Oktyabr Sirat va Islom tarixi fani oyligi doirasida 2-chi kurs talabalari o'rtasida Siz payg'ambar alayhissalomni taniysizmi nomli sirat musobaqasi bo'lib o'tdi. Unda O'zbekiston musulmonlari idorasi Qur'oni Karim va tajvidni o'rgatish bo'limi mudiri Shayx Alijon Qori, institut rektori Muhammad Olim domla Muhammad Siddiqov, professor o'qituvchilar va talabalar qatnashdi. Tanlov yakunida g'olib talabalarga qimmatbaho sovg'alar va faxriy yorliqlar topshirildi. 2023 yil 13 oktyabr kuni O'zbekiston musulmonlari idorasi raisi muftiy Shayx Nuriddin Xoliqnazar hazratlari raisligida Vaqf xayriya jamoat fondi vasiylik kengashi yig'ilishi bo'lib o'tdi. Unda tashkiliy masala ko'rilib, Vaqf fondi rahbari lavozimiga ushbu yo'nalishda katta tajribaga ega bo'lgan Isaxon Abdullayev kengash a'zolari tomonidan fond raisi etib saylandi. 2023 yil 8-15 oktyabr kunlari Kuvayt davlatida Qur'oni Karim tilovati bo'yicha xalqaro musobaqa bo'lib o'tadi. Ko'kaldosh o'rta maxsus islom bilim yurti talabasi Abdulhay Qori Hasanov mazkur musobaqaning onlayn shaklda bo'lib o'tgan saralash bosqichidan muvaffaqiyatli o'tdi. Abdulhay Qori ushbu xalqaro musobaqa oldidan Shayx Alijon Qoridan kerakli tavsiya va ko'rsatmalarni tinglab, duoi xayrlarni oldi. Bugungi lavhalarimiz mana shulardan iborat edi. Diniy ma'rifiy sohada kechayotgan voqea va hodisalarni kuzatishda davom eting. Alloh taolo kirib kelgan Robbiy soniy oyini barchamiz uchun muborak aylasin. Qilayotgan barcha xayrli ishlarimizga o'zi madadkor bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.